Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Mijigar 906 modeli. Hozir batareykasini almashtirishga o'zim ham qiynaldim. Endi balki boshqalar bilar, lekin internetga yozsam chiqmadi qanaqa batareykasini almashtirsa bo'ladi deb. Endi qidirib topdim. Mana bitta bu zamok ekan, kichkina tortilar ekan. Ya'ni mana tortib turib ko'rsatsa bo'ladi mana. Shuni tortib turib bu yoqda strelka bor. Ya'ni mana bu batareyka tursa, bu yoqda strelka bor. Shuni aniq qilamiz hozir mana. Tortib turib buni yonidan endi itarilar ekan. Mana yon tomonidan itarsak, batareyka qo'yiladigan joyimiz ochilar ekan.